Zo'r holatda 2013-yil Captiva chiqib qoldi, ko'rib olaverasizlar. Mashina holatlari zo'r holatda, narxlari ham 13 ming deyishyapti. Orqasi тонировка lar qilib qo'yishibdi, mashina tablolari yangi qo'yishibdi shekilli. Ko'raverasiz, mashina avtomat коробка, yangi balonlar, yangi archa, yumshoq balon qo'yib qo'yishibdi. Orqalarini ko'raverasizlar. Mana orqasida ham сиденья lar turibdi. Old тонировка, ruxsatlar bormi? Ruxsatlar bor. Propan gazi bor. Propan gazi bor, a? Pastda. Ha, pastda. Bu datchiklar, a? Datchiklar. Mashina шумка qilinganmi? Шумка qilingan. Mashina qayerdiki? Quvon. Quvoni mashina. Telefon raqamlaring? 99lik 99 972 972 08 07. 08 07. Shu raqamlarga bemalol chiqaverasizlar. Mashina краска lari bormi? Краска lari top toza. Yana bir marta aylanib chiqaraman, ko'rib olaverasizlar. Mashina nomerlari. Mashina salonlari zo'r holatda. Ha, tomlari. Ha, shu raqamlarga bemalol chiqaverasizlar. Mashina zo'r holatda turibdi. Ha, holatlari ham zo'r holatda.